Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rustam bunaqa ishlarning hadisini olgan. Shu sabab boshingizga ortiqcha muammo orttirib olmang-da, ishingizni qilavering. Yana bir gap. Rustamning bir tanishi bor. Adashmasam, ismi Salima edi-yov. O'shanikiga boring. Undan ham anchagina ma'lumot olishingiz mumkin. Menimcha, ayolingiz bilan Rustamni tanishtirgan ham o'sha. Rustam bir safar shu haqda gapirganday bo'ldi. Endi esa xayr. Qiladigan ishlarim bor edi. Mariya Davronni kuzatib qo'ydi. So'ng ichkari xonadagi katta sandiq ichidagi latta puttalarni tashqariga ota boshladi. Nima aks holda? Gapir lapashang, o'zing bir nimani amallab qo'yda, keyin menga gapir. O'sha jipdagilar sendan 1000 marta yaxshi bildingmi? Ey, iltimos, meni tinch qo'y. Hozir shundoq ham muammolarim yetib turibdi. Senga yo'liqqan kunimga 1000 la'nat. O'zi ko'ngilsizliklarning bari o'shandan boshlandi. Bor, o'zingga o'xshaganlar bilan o'ynashib yur. Menga boshqa qo'ng'iroq qilma. Maylimi? Aytganday, anavi tilla zanjirni qaytar. Men uni olish uchun Tolib shu zahoti tilini tishladi. Jahl ustida sirini ochib qo'yishiga bir baxya qoldi. Yaxshiyam vaqtida tilini tiydi. Nargi tomondan esa Gulining baland ovozda kulgani eshitildi. Tilla zanjirni qaytarmish. Gapini qara buning. Men olgan narsasini qaytarib beradigan ahmoqqa o'xshaymanmi? U zanjir men bilan o'tkazgan damlaringning badali, tushundingmi? O'zi menga ancha to'lashing kerak edi-yu. Mayli, men gadoylardan pul olmayman. Erkak kishi haqoratlarga chiday olmaydi. Tolib esa ayol kishidan gadoy degan gapni eshitib o'tiribdi. Uning labi titrab ketdi. Telefonni mahkam qisdi, ammo jahlini bosdi. Guliga lommim demasdan telefonni o'chirdi. Keyin biroz muddat tentirab yurgach, ko'chaga nima uchun chiqqani yodiga tushdi. Davronning oldiga borishi, undan ish so'rashi kerak. Qayta ishga olarmikin? U juda g'ururli yigit. Mayli, haqorat qilsa ham, qattiq gapirsa ham ishga olsa bo'ldi. Ishlab, Shodiyaning tilla zanjirini qaytarmasam, bir umr vijdon azobida qolib ketaman. Tolib o'ylay-o'ylay sobiq ishxonasiga yetib keldi. Markaziy darvoza oldiga yaqinlashganida qo'riqchilar uni to'xtatishdi. "Ey Rasulbek," dedi Tolib bo'yi uzun, sochini kalta qilib oldirgan yigitlardan biriga qarab. "Ishlar yaxshi ketyaptimi? Meni taniysan-ku. Shundoq o'tkazib yubor. Davronjonda ishim bor edi." Rasul xijolatomuz iljaydi. "Uzr, Tolib aka, bu yerning qonun qoidalarini bilasiz-ku. Begonalar kiritilmaydi. Ishlagan bo'lsangiz, oldin ishlagansiz. Hozir esa bu yerda hech kimsiz." Aslida Rasulning oxirgi gapi hech bir piching tanadan xoli edi. Ammo bu gap Tolibning suyagidan o'tib ketdi. Begonalar kiritilmaydi degani og'ir botgandi o'zi. Hech kimsiz degani esa bundan beshbattar bo'ldi. Lekin ichidan o'tayotganlarni sezdirmadi. "Mayli, unda Davronjonga qo'ng'iroq qilib kelganimni ayt. Ruxsat bersa chiqaman." Rasul Davron bilan xabarlashdi. Tolibning kelganini eshitgan Davron avvaliga biroz ikkilandi. Keyin ichkariga kiritishlarini buyurdi. "Ishlaring yaxshi ketyaptimi? Namuncha tilla tuxum qo'yadigan tovuq topib oldingmi deyman? Ko'rinmay ketding." O'rgangan ko'ngil o'rtanmay qo'ymas deganlari rost ekan. Salima qanchalik tavbasiga tayanmasin, Rustam qanchalik yomon bo'lmasin, sherigi bilan suhbatlashishga o'rganib qolgandi. O'zi ilgari nimadandir siqilsa, darrov ham tovog'iga qo'ng'iroq qilardi. Bu safar ham shunday bo'ldi. "Sen haqsan. Bu safargisi anchagina moyli, ham anavi nazokatinga o'xshab omonat emas. Er yo'q boyuvchi xonim. Ismi ham ja antika Mariya. Obbo, sen hech tinib tinchmas ekansan-da. Qayoqdan topa qolding uni?" "Topdim-da. Bilasan-ku, peshanasi yarqiragan odamman. Hozir yangi biznes boshladim. Shu desang, yangi qushtorimni yaxshigina pulga tushirdim. Uni bir amallab chalg'itdim. Bahona topdim zo'ridan. Bilasan, hozir yonib ketishlar yoki turli ko'ngilsizliklarni bahona qilish odatga aylangan. Men ham shundan foydalandim. Qo'qonda yangi magazin ochyapman. Endi bu ham qo'shimcha biznes." "Yo'g'e, nima shunchalik ko'p pulini o'mardingmi?" "Unchalik emas. Mariyaning pullari magazinni ijaraga olish u ichini bir sidra tovarga to'ldirishga yetdi xolos. Qolganini o'zim amallayman. Bilasan, men ham o'zimga yarasha g'ururli odamman." "G'ururliman degin," dedi Salima piching ohangida. "Mayli, omadingni bersin. Bir yuvmaymizmi buni?" "Yaxshi bo'lardi. Sen menikiga kel derdim-u, ammo hozir Mariya menikida turibdi.
Endi mehrini to'liq qozonganimcha mehmonim bo'ladi. Shunga hech kisi yo'q. Dam olish kuni mening uyimga kel. Ham bemalol. Aytganday, Mariyani ham olib kel va xonada tanishib olaman. Juda yaxshi. Unda dam olish kuni tayyorgarligingni ko'rib qo'yaver. Mariya sandiqni qancha titkilamasin, o'ziga kerakli narsani topa olmadi. Keyin esa narsalarini qaytib joyladi da, sandiqni joyiga qo'ydi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, telefoni jiringladi. Nima gap? Dedi u salom alikni ham yig'ishtirib. Tezroq gapir. Bugun xabar berdi. Ishga tushirdik. Hozir hammasi rejadagidek. Yaxshi. Uzoq vaqt yo'qolib ketmasdan bundoq xabarlashib tur. Kelishdikmi? Xo'p, opajon, hamma yangilikdan sizni boxabar qilib turaman. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Shu payt eshik qo'ng'irog'i chalindi. Mariya aloqani uzishga majbur bo'ldi. U telefonni o'chirdi-yu, eshikni ochdi. Ostonada Rustam jilmayib turardi. Mo'ljaldan oldinroq kelibsizmi? Ha, seni sog'indim, suyuldi Rustam. Juda ham sog'indim. Yolg'onni qotirasiz-da, ishlaringiz bitdimi? Bir qismi bitdi, deya ichkariga kirib, ustki kiyimini yechdi Rustam. Qolgani ertaga bo'laveradi. Bir kun ming kun emas-ku. To'g'ri aytasiz. Demak, hech qanaqa yangilik yo'q. Yangilik-ku bor. Ziyofat bor, ziyofat. O, zo'r-ku, qanaqa ziyofat ekan? Nimaning sharofati bilan? Senga Salima degan tanishim haqida aytgandim. Agar yodingda bo'lsa. Albatta, o'sha beryaptimi ziyofatni? Ha, nima uchun? Xullas, tanishganimizni nishonlaymiz, faqat menikida emas, Salimanikida. O'shanda xarajatim kamroq bo'ladi. Endi tushungandirsan. Albatta, shu yerda ham xarajatni o'ylabsiz-da. Odam ham shunchalik qurumsoq bo'ladimi? Bu tejamkorlik. Agar o'sha tanishlarimga yeb ichirishim uchun ketadigan pulga tovar olsam, foyda topaman. Foyda topdimmi? O'z-o'zidan tanishlarim ham ko'payib boraveradi. Demak, hech narsa yo'qotmayman. Mumkinmi, Davronjon? Davron kutib turgan bo'lsa-da, baribir qarshisida Tolibni ko'rib ajablandi. "Iye, keling, assalomu alaykum. Marhamat, o'tiring," dedi qarshisidan joy ko'rsatib. Tolib sobiq hamkasbi ko'rsatgan stulga iymanibgina o'tirdi. "Rahmat, charchamayapsizmi? Uy, bola-chaqa, hammasi tinchmi?" "Rahmat, o'zingizda nima gap? Ko'rinmay ketdingiz. Endi bir ikkita muammolar chiqib qoldi. Odamning qo'li kalta bo'lib qolgach, muammosi ham o'z-o'zidan ko'payaverarkan. Tinchlikmi? Biror nima? Yo'q, endi mayda-chuyda tashvishlarni aytaman-da. Shu desangiz, Tolib noqulaylikni yengish uchun bir qo'zg'alib oldi. Ishdan bo'shaganimdan beri ishlarim chappa aylanib ketdi. Aksiga olib, cho'ntak ham qurib qoldi. Endi sizdan yashiradigan gap yo'q. Boshqa ish topmadingizmi? Ma'lumot to'g'ri kelmaydi. Ham boshqa ish qidirishga hafsala qilganim yo'q. Bir tomondan anavi Guli degani ham ancha tashvish bo'ldi. Qutuldingizmi ishqilib? Ha, g'irt bosh og'riq ekan bu o'zi. Shunga ham shukr qiling. Bir marta ilakishib, keyin qutula olmay yurganlar qancha. Hozir shunaqa yengil tabiat, boylik topish, pul ishlash uchun fahsh, gunohdan qo'rqmaydiganlar ham ko'payib ketgandek nazarimda. Tag'in bilmadim. Xullas, o'shandan qutulgan bo'lsangiz, bu sizning omadingiz. Endi bu yo'ldan boshqa yurmasangiz bo'ldi. Qo'limni yuvib qo'ltig'imga artdim, Davronjon. Bilsangiz, halovatim yo'qolgandi. Endi o'zimga kelyapman. Faqat yana ishimga qaytsam degandim. Davron tortmadan bir qancha hujjatlar chiqardi. Tolib aka, men sizga oldin o'sha gulidan voz kechib, oilangizni saqlab qolsangiz ishga olaman degandim. Yodingizdami? Tolib tasdiq ma'nosida bosh irg'adi. Mana, gapini davom ettirdi Davron. Siz shartni bajaribsiz, to'g'ri yo'lga kiribsiz. Men ham va'damda turaman. Faqat oldingi lavozimda emas, sal bundayroq ishda ishlaysiz. Tolibning yuzi yorishib ketdi. O'rnidan turib, Davronning qo'lini minnatdorona qisdi. Rahmat, rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. To'g'risini aytsam, ishga olmaysiz deb qo'rqgandim. Siz men uchun nafaqat hamkasb, balki do'st ham edingiz. Birgina xatoni deb do'stdan voz kechish insoniylikka to'g'ri kelmasdi. Bemalol ishga borib kelaverishingiz mumkin. Aslida o'rningiz ancha bilinayotgandi. Chunki ishimizni o'zingiz bilasiz. Qiyin. Sizdek xodimlarning o'rni darrov seziladi. Davron oxirgi gapini Tolibning ruhiyatini ko'tarish, ko'nglidagi g'ashlikni tarqatish uchun aytdi. Tolib ham buni sezdi. Biroq hozir ana shunday bir daldaga, maqtovga muhtoj bo'lgani uchun
bu gapni samimiy deb qabul qildi. Ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Endi oldingidan ham yaxshiroq ishlashga, faolroq bo'lishga so'z beraman. Nazokat avval telefonni ko'tarishni istamadi, lekin Salima qayta-qayta qo'ng'iroq qilavergach, javob berishga majbur bo'ldi. Ha, namuncha javob berging kelmaydi, dedi Salima noligudek bo'lib. Men senga yaxshi xabar aytaman deb tursam-u, sen telefonni ko'tarmay odamni xunob qilasan. Yaxshi xabar? Xo'sh, eshitaylik-chi. Anavi Odil bor edi-ku, Rustam. O'sha boshqasi bilan oshqatiq bo'lib qolibdi. Seni unutib ham yuborgani aniq. Xudoga shukr, tinch qo'ygani rost bo'lsin. Lekin agar oilam buzilib ketadigan bo'lsa, men uni tinch qo'ymayman. Qo'ysang-chi bunaqa gaplarni, Nazokat. Bo'ldi-da endi. Mana ko'rasan, senga jin ham urmaydi. Axir Davron akangning ishonchi ancha baland-ku, to'g'rimi? To'g'ri, ammo Rashki ham kuchli. Shuning uchun bo'ldi. Yaxshi niyat qil. Menda shunaqa gaplar. O'zingda tinchlikmi? Tinchlik. Nazokat gapini tugata olmadi. Aloqa uzilib qoldi. Davron bu safar boshqacha, shunarsiz kayfiyatda edi. Telefonini qo'lidan qo'ymas, bir ovqat yesa bir telefonga qarardi. Bugun negadir bezovtasiz. Yurak yutib gap boshladi Nazokat. Ishingizda biror nima? Tinchlik. Indamay ovqatingni yeyaver. Bu gap juda sovuq chiqdi. Buni Davronning o'zi ham sezdi shekilli, muloyimroq ohangda. Menga parvo qilma. Oxirgi paytlarda ishda muammo ko'payib ketyapti. Hozir muhim qo'ng'iroq bo'lishi kerak edi. Shuni kutyapman dedi. Nazokat bu safar gapirmaslikka qaror qildi. Chunki biladi, agar Davronning bir jahli chiqsa, keyin o'ziga kelish qiyin. Nihoyat telefon jiringladi. Davron darhol yashil tugmachani bosdi. Alo, xo'sh topdingmi? Qayerda ekan? Shoshmay tur, yozib olay. U xotiniga ruchka bilan qog'oz olib kel deb pichirladi. Keyin esa Nazokat keltirgan qog'ozga allaqanday joy nomlarini yozdi.